Assalomu alaykum hurmatli guruhdagilar, akalar, ukalar. Bugun 7-oktyabr 2024-yil. Viamar XN90L avtomat korobkali ekskavatorimiz G'uzor, Qashqadaryo viloyati Ramzin akamizga sotildi. Mana gidromoltlari bilan qo'shib oldi. Mana bu ukamiz haydaydi. Nurbekjon. Nasib bo'lsa bugun Qashqadaryoga Yamar ekskavatori 9 talik ekskavator yo'l oladi. Kelingizlar, yangi texnika bari yangi. Eskini yetgan yalchimagan. Eskida ham aytgan, eskini yamab esing ketadi dedi-ku. Yangi bari yangi. Maniki qaychilari bor. Atboyniklari bor. Nasib bo'lsa ishni boshlaydi. Rahmat. Hammaga olma. Yaxshi kunlarga ishlating.